azizlerim, kulüp yaşayın, hasretlerge kast kılıp yaşayın. Assalamu alaikum azizler, bana bugün ham yana bir faizli xonada teşrif buyuramız. Ona canımız, notu canımızın dualarını oluş maksadda, albatta farzantları namıdan azizlerim biz bilen bir yakalayın. Assalomu alaykum. Xonadonga tashrif buyurgan barcha yaxshi niyat hamrohlariga bugun yaqinlar tabrigi agentligi xonadonlarimizga tashrif buyurishining asl maqsadi Gulbahor onajonimizni tavallud ayyomlari bilan tabriklash uchun tashrif buyurdik. Imkon bo'lsa o'zlarini bitta gulroz qarsak yillar ostida davramiz markazidan taklif etamiz. Marhamat. Sizlarni tabriklash uchun tashrif buyurdik ijodiy guruhimiz bilan birgalikda. Farzandlaringiz musofir yurtlardan bugun otamni, onamni bir xursand qilinglar. Ro'zayi Ramazon oylarida bir qutlashlik niyatimiz bor. Otamni, onamni tug'ilgan kunlari bilan tabriklashlik niyatimiz bor. Otajonimda 6 aprel kuni tug'ilgan kunlari edi. 67 yoshga tavallud ayyomlari bo'lib o'tdi. Onajonimda esa 66 yoshlik tug'ilgan kunlari bugun. Umrlari uzoq bo'lsin, baxtimizga sog' bo'lsinlar, dunyo turguncha tursinlar dedilar. Barcha farzandlarimiz Rossiyadan bizga bir necha kun oldin murojaat qilganlar. Sharfiz akamiz, Diyor akamiz, Zuhriddin akamiz hamda kelin Zildor opamiz, qizi Iroda opamiz birgalikda bugun sizlarni tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayaptilar. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Ular bilan suhbat qurdik, albatta biz bilan bog'lanib turdilar. Sharfiz akamiz shu yerda ekanlar, bag'rlarimizda. Sharfiz akam akajonlarim murojaat qilgandilar. Otamni, onamni bir xursand qilishlik niyatlari bor ekan. Ilohim, bizni shu darajalarga yetkizgan inson otamiz, onamiz. Bolam, hayotda faqat qo'lingdan kelsa yaxshilik qil, elga. Qo'lingdan kelmasa yomonlik qilmagin. Bu oq, bu qora, bu yaxshi, bu yomon deya halollikdan saboq bergan insonlar. Otamni, onamni biror marta obro' mansab, mol dunyo uchun intilganini ko'rmaganman. Lekin bolalar tarbiyasi uchun alohida intilganlar, alohida shug'ullanganlar. Bolam, qizim, o'g'lim komil inson bo'lsin, elga, xalqqa yordami tegsin, nafi tegsin. Biz nima uchun yashayapmiz bu hayotda? Bu yorug' olamda nima uchun yashayapmiz? Shu farzandlar uchun yashayapmiz. Otam, onam guldek umrlarini biz farzandlar uchun sarf qildilar. Mana dunyo chaqbalaga aylanib kelyaptiki, endi biz mehnat chaqishini suradigan, otam, onam davralarni to'g'rida turadigan, to'y tantanalarimizda boshda bosh qosh bo'ladigan duogo'yimiz, omonguyimiz, otajonimiz, onajonimiz. Bir narsani ayting takror-takror, biz otamizni, onamizni sog'inganmiz. Sog'inchli salomimizni yetkazib qo'ying. Biz ularni yaxshi ko'ramiz. Agar hayotimiz davomida bilib bilmay xatoyi gunohlar qilgan bo'lsak, qattiqroq gapirib yorgan bo'lsak, ranjitgan bo'lsak, yoshlik qilib otam onamizni kechirsinlar. Biz otajonimizni, onajonimizni yaxshi ko'ramiz dedilar. Bitta qarsa ichib qo'yamiz, umrlari uzoq bo'lsin, tanijonlari sog' bo'lsin. Endi bugun otamni, onamni xursand qilaman deya bir nechta surprizlar, bir nechta sovg'alarni jo'natganlar, sog'inchli salomlari bilan birgalikda ilk sovg'amiz onajonimga deya dunyodagi eng chiroyli guldastalarni hadiya etmoqchi bo'ldilar. Hamda yana bir inson biz bilan birgalikda sizlarni tabriklash uchun tashrif buyurdilar. Marhamat qilamiz, kutib olamiz u inson kim bo'lishi mumkin. Biroz qarsa kelar ostida. Endi xalq hurmatida yurgan inson. Asilbek Sulaymonov biroz qarsa kelar bilan. Onam kasalman deyman. Bolam kasalman deyman. Xoli yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening. Suni boryapman demang, ado bo'laman.
siz, siz kalbimin torusunuz. Olam arav bir yerden, onalar meşgul siz, siz bor hayal boşkaça, bunday yaşaş boşkaça. Siz duala kılsengiz, omad kular boşkaça. Keselmem deme, olum keselmem deme, halı yamanlan deme, adab olamam. Canı cehanım mini, günü reyhanım mini, sonu bar yetmem deme, adab olamam. Assalomu alaykum, mehmonlar xush kelibsizlar Fayzli xonadonga. Bugungi kechamiz sababchisi onajonimiz umrlari uzoq bo'lsin. Farzandlarini baxtiga sog' bo'lsinlar. O'sha musofir yurtda yurgan farzandlar zomidan keldik. Ular ham sog' bo'lsin. Ularni baxtiga siz sog' bo'ling, sizning baxtingizga ular sog' bo'lsin. Mana shu yerga yig'ilgan xonim qarindoshlar, hammalari xush kelibsizlar. Mana bu qarsaylar sizga onajon. Rahmat, tanijonlar sog' bo'lsin, Toshurat tog'a, Gulbahor onajon, bugungi barcha tayyorgarliklar sizlar uchun. Otam onam xursand bo'lsa, dunyodagi bizning eng katta boyligimiz ana shu insonlar. Umrlari uzoq bo'lsin, biz farzandlarimiz baxtiga, hamisha nabiralar baxtiga sog'-omon bo'lsin deya, bugun barcha farzandlaringiz, kelinlaringiz, kuyovlaringiz, nabirajonlaringiz sizlarni xursand qilishni istayaptilar, hamda Toshpulat tog'amizga dunyodagi eng yaxshi sovg'alardan biri chiroyli kostyum buringlar, birgalikda bosh oyoq sarpolarni farzandlaringiz nomidan qabul qilasiz. Bildiroz qarsangizlar ostida topshirib qo'yamiz birgalikda. Marhamat. Umrlaringiz uzoq bo'lsin, farzandlaringizga nabiralaringiz baxt va kamolini ko'ring. Kunda xonadonlarda to'ylar ko'rinaversin. Albatta, davralarning to'g'ri bo'lishingizni istaymiz. Akajonlarimiz bugun otamni, onamni baxtli kunlarida mana shunday muborak ro'za Ramazon oylariga to'g'ri kelganiga yaratganga shukronalar aytamiz. Muborak ayyomlarda biz ularni yonlarida bo'la olmayapmiz, lekin qalban hamisha otam bilan, onam bilan yonma-yonmiz. Ular duolari bor, biz mana o'zga yurtlarda qaddimizda g'ururimiz osmon bo'lib yurtdi dedilar. Endi navbatdagi sovg'amiz onajonimiz uchun dedilar. Tillolarga teng onajonimizga tillolarni topshirib qo'yamiz dedilar. Qarsaklar bilan birgalikda topshirib qo'yamiz. Barcha farzandlaringiz nomidan qabul qilasiz. Thank you.
xursandchiliklarga xursandchilik qo'shilib yursam, qolavonga barchaga kayfiyat ulashamizda hammani davriy uylarga chorlaymiz. Shoq-shoq qo'shiqlarimiz sizlar uchun Asilbek Sulaymonov qo'yadi siz uchun. Marhamat, otajonimizni onajonimizni o'rtaga olamiz. Chiroyli qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Ana davriy qo'ramiz. Marhamat. Dilber kulundi sazı, harna olasın terazı. Dilber kulundi sazı, tıktı tar küyler. Nauz reyiş razı, küsü kumar küyler. Tıktı tar küyler. Aha ahey, aha hey, aha aha hey, küsü kumar küyler. Nasib etsin. Ona ota shunday beg'ubor zot ekan. Beminnat xizmat qilar ekan farzandiga. Faqat o'zini o'ylamay, o'z jonidan kechib, "Bolam, bolam, bolam" deydi. Ortda qolgan izim elga, xalqqa xizmat deysin deydi. Biz nima uchun yashayapmiz bu hayotda deydi. Ushbu she'rni barcha farzandlaringiz nomidan o'qib beraman siz uchun. Har qadam oq bo'lar. Boshdagi tola. Ba'zan shod ko'rindim, yo'q chekdim nola. O'zimcha hali ham bolaman bola, goh yolg'on gohida rostdir bu dunyo, onamning poyidan pastdir bu dunyo, yugurib har yona baxtni izladim, yerdan izlolmay ko'kni ko'zladim, qo'shiqlar kuyladim ko'p bor bo'zladim, topgan shohradan mastdir bu dunyo, onamning poyidan pastdir bu dunyo.
dünyanı başından balantga qo'yib, o'zing turgan shohga olovlar qo'yib, yig'lasang foyda yo'q. So'ng to'yib. O'zicha osmonga mosdir bu dunyo, onamning poyidan pastdir bu dunyo. Baxtim uchun, taxtim uchun otam onam omon bo'lsa bas. Otam onam qarab borar ekanlar, peshonasiga ajin sochlariga oq tushar ekan, hayotda shoshib qolyapmiz. Axir biz farzand bo'lib, otamiz, onamiz uchun ne ishni amalga oshirdik? Otam, onam barcha g'am tashvishli kunlari, qorong'u kunlari ortda qolgani rost bo'lsin. Bundan buyog'iga farzandlar rohatini ko'rib, davru davroni sursin. Bugun maqsadimiz otamizni, onamizni duolarini olishlik. Qalb qo'rida yaralgan eng beg'ubor so'zlarni eshitishlik dedilar. Marhamat qilamiz, birgalikda sizlarning so'zlaringizni eshitamiz. Assalomu alaykum, hurmatli og'aylar, xush kelibsizlar. Mana bu umr yillarimda tug'ilgan kun ekan. Tabriklayman, yuzaga kirsin. Uzoqdagi farzandlarim sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Og'aylar, hammalaringizga rahmat. Hammalari sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlarim, jigarlarim, bolalarim, nevaralarim, qo'shnilarim. Rahmat, hammalari sog' bo'lsinlar. Mana shu bolalarim uzoq yurtlarda ishlab turgan yurtda. Mana shuni surprizlar qildi bilmabman. Rahmat, umrlari uzoq bo'lsin. Allohim qayda qilsa panohida asrasin. Dobrlariga ming bersin. Qolgan tuproqlar otin bo'lsin. Otin bo'lsin, omon bo'lsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Allohim qayda bo'lsa sog' salomatman. Hammaga nasib qilsin. Qarz jonim deya. Shodiyor jonim deya, Zuhiddin jonim deya, Dildora jonim deya, Miroda jonim deya. Miroda jon qizim, Dildoraning qizim ham kelinim. Sog' bo'lsinlar. Nima niyatda ketgan bo'lsa niyatlari bo'lsin. Allohim shularni panohida asrasin. Mana shu yaxshi oylarda, Ramazon oylarida, roza oylarida o'ynab kulib bag'rimga kelsin. Uylar qilsin, to'ylar qilsin. Allohim eldan kam qilmasin. Allohim niyatlari yetkazsin. Rahmat, ming ming rahmat bolalarimga. Ming-ming roziman. Sog' bo'lsin shu surprizlarni qildi. Allohga shukrman. Og'aylar kelgan. Xudoygina hammasini asrasin-da, bolalarini ham o'zlarini ham to'ylar qilsin. To'ylarga mana shu qarindosh urug'lar hamma kelsin. Sizlarga ham rahmat. Bolalarim yana bir bor sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Bundan-da yaxshi ishlarni ishlab, yaxshi kunlarni ko'rish nasib bo'lsa xolos. Ki to'ylar qilsin-da. Maqsadimiz bitta. Otamni, onamni har ikkisini birdek rizoligini olish. Har safarlarga jo'natib, hoji ota, hoji ona bo'lgan kunlarni ko'rishlik. Elga haqqa dasturxon yozsak, otamni, onamni haj to'ylarini qilsak dedilar. Bugungi kunda yana bir sovg'ani bizga buyurtma qilganlar tug'ilgan kun tortlarini, ya'ni hayotimizda eng baxtli onlarni shirinliklar tasavvur etib bo'lmaydi. Marhamat qilamiz, chiroyli qarsaklar ostida tug'ilgan kun tortlarini qabul qilasiz. Qarsaklar bilan qo'llab qo'yamiz. Olam bo'linglar, farzandlarimiz baxti kamolini ko'ringlar. Har bir o'zbek ota-onasi farzandidan ehtirom kutaversin deymiz. Xonadonga xursandchilik ulashamiz. Yana Asilbek Sulaymonovga navbatni havola etamiz. Shoq-shoq qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Let's get it.
mehribonim sarhoginam jonajonim boringizga shukr deyman boringizga neki bo'lsa hammasidan qimmatim sizdir neki bo'lsa hammasidan qimmatim sizdir pok imon yorug' yuzim hammatim sizdir dunyolardan topib olgan jannatim siz boringizga shukr deyman boringizga farishtalar o'tib o'ngu so'lingizdan İbrat olsun sizning ömür yo'lingizdan aylanayin bolam degan tilingizdan boringizga shukr deyman boringizga. Unda she'rlar yodlab, sizlarni tabriklayman. Bizlarni baxtimizga sog' bo'linglar. Sizlarni juda-juda yaxshi ko'raman. Dada jon, jon sog' bo'lsin amaki jonlari. Umrlaringiz uzoq bo'lsin, farzandlaringizni, nabiralaringiz huzur halovatini ko'ringlar. Hamisha yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin, yaxshi kunlarga yaxshi insonlar tashrif buyuraversin. Yaratgan egam musofir yurtda yurgan farzandlaringizni o'z panohida asrasin. Barlaringizga salomat qaytib kelsinlar. Nimaki orzu havas qilgan bo'lsalar, murodi maqsadlariga yetsinlar. Aziz do'stlar, hurmatli mehmonlarimiz, biz ro'za-i Ramazon oylarida musiqalar bilan kirib, kimnidir bezovta qilish fikridan yiroqmiz. Maqsadimiz bitta, musofir yurtda yurgan vatandoshlarimizning sog'inchli salomlarini hamda go'zal hadiyalarini o'z otajonlariga, onajonlariga, yaqinlariga, jigarbandlariga yetkazib qo'yishlik. Agarda biz otamizdan onamizni xursand qilgan bo'lsak, murodi maqsadimizga yetganmiz. Azizlar, xonadonlarda bo'lgan xursandchilik ayyomlarini ijtimoiy tarmoqlarimizdan kuzatib borasizlar. Internetda yaqinlar tabrik yozsanglar, lotinchalab chiqadi. YouTube, Instagram, Telegram, Facebook kanallarida obuna bo'lasizlar va to'liq variantdagi videolarni bir necha kunlardan keyin ko'rishlaringiz mumkin. Yaxshilikda, yorug'likda uchrashguncha aman bo'lasizlar. Rahmat, e'tiboringiz uchun sog' bo'linglar.